Muqaddasimga bor. Sezaman, sensiz yashash bo'lmaydi oson. Yuragim sezib bugun xiyonatingni, ko'zlarim ko'rdi bugun yolg'onlaringni. Inson nimaga sevar va nimalarga erishar? Vaholanki, va'dalar berayotgan lablar aldar, muhabbatga ishontirishga undar. Nima u o'zi muhabbat, baxtmi yoki razolat? Qani, kim javob berar? Agarda sevganingga qilganingda tunda qo'ng'iroq bo'lsa band, so'ngra esa xizmat, so'ngra esa minglab xayollar tonggacha qiynab, tun esa o'tadi go'yoki asr.